80 millionga sotildi. Labo 80 millionga baraka bo'ldi, azizlar. Termiz avtobozorida. Yili necha edi, bobo? 24. 24. Metan Yurgan. metanlari bor, 9000 39. 39 ming yurgan mashina baraka bo'ldi. Mana, azizlar, termizlik bobomiz barakani bosib yubordi. Xaridorlarga ham, sotganga ham barakali bo'lsin deb qolamiz. Mana bunaqa baraka bo'lganlardan ko'rsatib o'taveramiz, azizlar. Mana Damas, Lambolar qatoridan videoroliklar tayyorlab boshladik. Video boshlanmasdan birdan like tayyorlaysizlar. Surxon Obzor kanali sizlarga yangilik ulashishdan charchamaydi. Bugun 25-yanvar 2026-yil, haftaning yakshanba kuni. Mana Damas, Labo so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p bo'lyapti. O'sha obunachilarimiz talabiga binoan mana videoroliklarni boshladik. Sherobodni mashinasi, 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Oq rangdagi Damazni ko'rsatib o'tamiz. Saka diskalari joyida, balonlari ham yangi holatda. Mana, azizlar, ko'rishlaringiz mumkin. Mashina tiniq turibdi. Mana ko'rsatib o'tamiz. Чехол poliklari bor. Mana sanoqlatlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Yurgani 118 mingdan oshgan, azizlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerga tosh tekkan sovuqda, azizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Laboyi almashadi. Buni aytilishi qancha bo'lyapti? 68 million so'm baho qo'yilib turibdi mashinaga. Metan, propan nimasi bor? Metani bor. Metanlari bor ekan. Olgan xaridor oladi, minadi, a? Minadi. Buning variant ожидания si bormi, yo'qmi? Yo'q, variant yo'q. Naqd pulga. Varianti yo'q, naqdga sotilar ekan faqat. Nomer qoldiramizmi? Generalni ham beramiz. Ishonchnoma orqali ham sotiladi, azizlar. Istasangiz, nomingizga o'tkazib olsangiz bo'ladi. Nomeringizni ayting. 94 94 94 kodi bilan 467 50 18. 50 18 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Surxon Obzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilsangiz, yana ham chiroyli narxlarda o'tib berishadi. Termiz tumani Limonariyadan yangi uy olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, 16 qavatli uylardan istalgan qavatdan uy xarid qilsalaringiz bo'ladi. 82 million 500 ming so'm boshlang'ich to'lov bilan. Eng qiziq, 30 millionni kompaniya o'zi to'lab beradi. 52 million 500 ming so'm bilan uy xarid qilsangiz bo'ladi. Qolaversa, har 25 ta sotib olingan uyga bitta Damas yutuqqa qo'yiladi. Demak, 25 ga 1 bo'ladi yutish imkoniyati. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun video ostida qolgan raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Surxon Obzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilish esdan chiqmasin, chunki biz obunachilarimizga chiroyli narxlarda kelishtirib beriladi. Azizlar, Labo olaman deganlar bo'lsa, sizlarga bitta pul topar Labo ko'rsatib o'taman. Mana tayyor holatdagi mashina. Yili 2023. Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanining mashinasi. Краска qanday? Краска toza. Mana og'amizni, o'zimiz kanalimizda ashaddiy obunachilaridan bittasining mashinasi. Ko'rsatib o'taman. Hali yurgani 87 mingdan oshgan. Mashina tiniq turibdi. Laboni ham o'ziga yarasha ishqibozlari bor. Azizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari ham yangi holatda. Mana ko'raverasizlar. Orqa tomonlari, hamma tomon taxlangan. Bunga tadbirkor akalarimiz bemalol konditsioner qo'yib olsa bo'ladi, chunki tayyor taxlangan turibdi. Ichkari tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Чехол polik qoplanmagan. Mana ko'raverasizlar, 86 mingdan oshgan yurgani. Mana mashina tiniq turibdi. Ikkita metan ballonlari bor ekan. Olgan xaridor oladi, maza qilib minadi. Mana ko'raverasizlar, краска toza mashina. Endi generalni ham chiqadi. Xohlasangiz, ishonchnoma beriladi, xohlasangiz, nomingizga o'tkazib olsangiz bo'ladi. Buni aytilishi qancha? 89 million deyapti. 89 million aytilish bahosi. Xo'p. Xaridorlar so'rashdimi, yo'qmi? Qanchagacha ko'tardi? So'radi. Har xil, ha? Qanchagacha ko'tardi bozor? Gacha ko'tardi. 83 gacha. Dedingiz necha? 86 bo'lsa beramiz. 85 ga bitkazsa qanday bo'ladi? Sizni kanalingizdan kelsa beramiz. Bizni kanalimiz obunachilariga 85 ga bo'lsa baraka. Azizlar, haqiqatan tayyor mashina. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yangi Laboni 100 million nari beriga olgandan ko'ra bu Labo ham shuni xizmatini qiladi. Mana egasini raqamini aytib o'taman. 33 kodi bilan 707 13 32 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Surxon Obzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilsalaringiz, chiroyli narxlarda kelishtirib berishadi. Damas olaman deganlar bo'lsa, 2023-yilda ishlab chiqarilgan mana bunaqa tiniq turgan oq rangdagi Damas ko'rsatib o'tamiz. Termez tumani Limonariyaning mashinasi. Mana ko'rsatib o'taman. Balonlari yangi holatda. Saka diskami, kalpakmi? Saka diskalarni ham idealidan qo'yib qo'yishgan, azizlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Sog'liq holatlariga ham e'tibor berasizlar. Чехол poliklari joyida. 30 808 kilometr ekan mashinaning yurgani. Mana ko'raverasizlar. Mashina tiniq turibdi. Buni краска si qanday? Tozami? Toza. Aytilishi qancha bo'lyapti, aka, buni? 85 baho qo'yyapsizlar. Yili 23. Buni uzr, uzr. Taqilgan nechi? Taqilgan. 80dan sal chiqsa beramiz. Taqalgani necha aka? 80dan sal chiqsa beramiz. 80 dan sal tushsa baraka deyilyapti. 80 dan chiqsa baraka. Buning variant ajdaniyasi bormi? Bor. Variant Bank- ajdaniyasi bank beramiz. через bank yoki Ikkilamchi. naqdga sotiladi. Shunday. Nomeringiz 99 99 kodi bilan 247 247 0049. 0049 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Surxon Obzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilsalaringiz yana ham chiroyli narxlarda o'tib berishadi azizlar. 2023-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Damazni ko'rsatamiz azizlar. Mana краска toza, Termizni mashinasi. Mana ko'rsatib o'tamiz. Balonlari yangi holatda, metanlari bor ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mashina tiniq turibdi. Surxon Obzor. Bobo, buni necha bo'lsa baraka deyapsiz? 85 aytyapman. 85 aytilish. 23 mi deyiladi? 23. Yili 23. Metallari bor, tayyor. Metan Yurgani qancha? 42 ming. 42 ming yurgan. 85 aytilishi. Ha, aytilishi. Taqalganini ayting bu. 81 82. 81 82 larga baraka. Termizni mashinasi. Hujjatda muammo yo'q. Muammo yo'q. Muammosi yo'q, azizlar. Xohlasangiz generalni olasiz, xohlasangiz nomingizga o'tkazib olsangiz bo'ladi. Nomeringiz 91lik 91 kodi bilan 589 589 71 54. 71 54 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi azizlar. Mana bobomiz chiroyli narxda kelishtirib beradi. Bu videoga bir dona like bosib, Damas Labo olaman degan tanishingizga yuborib qo'ysangiz bo'ladi. Hozirgi vaqtda Termiz bozorida Damas Labolar qatoridamiz. 2015 ga 2016 oq rangdagi Labo ko'rsatib o'tamiz azizlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, balonlari ham yaxshi holatda ekan. Metan balonlari ham joyida. Mana alikafonlar bilan qoplangan. Yonlari краска si bor deb aytilyapti. Mana ko'rsatib o'tamiz. Чехол qo'liklari joyida. Mana ko'raverasizlar. 200 mingdan oshgan ekan yurgani. 200 mingdan oshgan. Buni Angorni mashinasimi? Termizni mashinasi, azizlar. Termiz shaharning mashinasi. Qancha baho qo'yyapsiz bunga? 62 aytilishi. Aytilishi. Xo'p, taqalganini ayting bu Laboga. Endi naqd bo'lsa kelishaveradi. Kelishiladi. Buning variant ajdanasi bormi yo'qmi? Faqat naqd. Faqat naqdga. Pul zarurligidan sotilyapti. Mana nomeringizni ayting. 91lik 91 kodi bilan 721 721 25 15. 25 15 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Labo olaman deganlar bo'lsa. Azizlar, Surxondaryoda bunaqa katta assortimentdagi натяжной потолок ishlab chiqarish sexi bu o'rtada bo'lmasa kerak. 4 dollardan kvadratini. 4 dollardan kvadrati hali bunaqasi bo'lmagan. Azizlar, mana juda ham chiroyli hamda bejirim ko'rishlaringiz mumkin. Agar buni yopishtirishni biladigan ustangiz bo'lsa, bu yerdan sexdan o'zingiz olib ketib, bemalol uyingizga olib borib bitkazsalaringiz bo'ladi. Ham arzonga tushadi, cho'ntakbop, hamyonbop bo'ladi.